That shit crack. Diana Yagafarova. Bazen men o'sha aktrisaman deb aytishga uyalardim. 2008-2009 yillarda qator filmlardagi rollari bilan tanilgan aktrisa Diana Yagafarova 10 yillik sukut va tanaffusdan so'ng ilk marta Zimak jurnaliga intervyu berdi. Aktrisaning aytishicha o'tgan 10 yil ichida u o'zligini izladi. To'g'risini aytsam, o'zligimni izlash jarayoni oson kechmadi. Ba'zida men bu men ekanligimni tan olmay qo'ydim. Meni tanigan odamlardan qochishga urindim. Ko'chada yurganimda super kelinchakdagi aktrisamisiz deb so'rashsa, bunday film haqida birinchi marta eshitishim deb javob berardim va u men emasligimni aytardim. O'zimni boricha qabul qila olmaslik ancha vaqt davom etdi. Lekin vaqt hamma narsani davolar ekan. Ajoyib kunlarning birida mendan sizdan bir narsa so'rasam maylimi deb so'rashsa, uning gapini bo'lib ha men o'shaman dedim. İçimden nimadir uzilgandek bo'ldi. Kerak, akini ishlatgansiz? 3-ta ishlab. Soqolingizga ishlatgan 3-ta, real narsa 3-ta ishlab 3 oyga yetdi, aka. Telefoningizda rasm, eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kelin akamlar rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tadiga ega bo'ldi. 2 yarim oyda, 2 yarim oyda ikki tomonni ko'rsatasiz, aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-uncisini olgan keldilar. Ishlatdilar. 3 oyda mana shu darajaga yetib keldilar akam. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. 1 soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsizlar. Shunda o'tmish o'tmishda qolganini angladim, deydi aktrisa. Diana Yagafarova o'tgan vaqt ichida interyer dizayneri kursini tamomlab, 3DS Max dasturini o'zlashtirgani haqida so'zlab berdi. Men dizayn sohasini chuqur o'rganish niyatida arxitektura institutiga o'qishga kirmoqchi bo'ldim. Biroq shu payt turmush o'rtog'im bilan ancha paytgacha biz kutgan holat yuz berdi. Men homilador ekanman. O'qishga kirish rejasini ortga surishga to'g'ri keldi. Men to'ng'ich o'g'lim Timurni dunyoga keltirdim. 2 yil 3 kundan so'ng mening ikkinchi o'g'lim Amir Said dunyoga keldi. Yaqinda sochlar bo'yicha uslubchilikka o'qidim. Bu soha menga har doim qiziq bo'lgan, ayniqsa sochlarga rang berish. Biroq har doim yangi ish bilan shug'ullanishga urinishlarimda menga nimadir yetishmayotganini his qilaman. Hozir esa men katta ishlar qilish uchun tayyorligimni his qilyapman, deydi Diana.